ishlashing kerak, pul topishing kerak, keyin menga viski solib berasan. Nima qilyapsan? Mana o'zi qarab tur. Mana. Yo'q, mana shakalcha, qaysi teshikka tiqding cho'diga? Pinky. Öyle yaloq, yurgan yo'lingga to'g'ri yurolmayotganing yana ko'ttim zo'rlik qilasan. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Nima bu yoqqa? Kazo kazolardan bo'lsangiz ham yozib turing, yaptizga uraydi. Xo'sh, qanday yashayapsizlar? Yaxshi, Xudoga shukr, Bibijonni pensiyasi bor, yetib turibdi har qalay. Yetibdimi ish qilib? Manga yetibdi, lekin Bibijonga. Najim, uxlayapsanmi? Uyquni ham ko'tingga urdi. O't o't o't. Manga barmog'ingni qitayapsanmi? Bu ishni takrorlamaslikni maslahat beraman. Chunki manga barmog'ini niqtagan uzoq yashamagan. Tayyormisiz? Ha. Aniqmi? Ha, Bobek, bitta savolim bor-da. Shuncha qo'yim bor-da, mandan boy odam yo'q. Agar shunday xotinim mollaga kelib, tamom, man ikkinchisiga uylanaman desam, ana ana o'sha payt nima deb o'ylaysan? Nima deb javob bergan bo'laydi? Qara yaloqlar, nima qilib o'tiribsanlar? Birovlarning hisobidan yashash qanday bo'libdi? Nima, nima? G'alati emasmi birovlarning hisobidan yashab yana vijdon ham qiynalmasligi? Ha, man nima ekan deyman. Yo'q, yo'q, rahmat, sani kishi. Ay, shu vazani kim sindirdi? O'zidan o'zi tushib ketdi. Sukur hech narsa o'zidan o'zi bo'lmaydi. Manga ertaga aytma. Xo'jayin yurganini aytib beraman. Shantaj qilma, daraxt tagiga siyganingni ham ko'rganman. Ey pushak, bitta bitta baliq yeymizmi, a? Конечно, yeymizda. Mayli Najim, men ketdim. Chiqerda to'zg'itmay o'ta, haymi? Ketaver, ketaver. Ket, ket. Qara lekin. Qarayapman, ket. Nima qilmoqchisan? O'zim bilaman. Normalni nesi ekanmi, asablaring dam olar ekanmi, mazza. Shuni menga berib turolmaysanmi? Boshqa xonaga bitta narsani sinab ko'rmoqchi. Hozir boplayman. Banzai! Nima bu? Bu mani do'stim Charli. Hech qachon kalamushdan do'st chiqmagan. Yo'qot. Xo'sh, gapirchi. Akalaring bugun panjasi kelayotgan kun ekan, hammasini tikaman. Yo'q, men past. Tiraqchani hammang pastsan o'zi. Ana, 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 ana. O'rgimchak, ushla, ushla uni. Ana, Ana turibdi devorga, ana. Man ko'rmayapman-ku. Tepaga nimaga qaraysan? Ana pastrog'iga turibdi. Mana qara, mana, mana. Ko'ryapsanmi? Ana lo'la yostiqdagi topsanmi? Ana, ana o'rgimchak, o'rgimchak devorga turibdi. Ushla uni. O'rgimchak deysanmi, nima edi u? Uf, ana devorga turibdi. Cho'qiykan narsa. Ana, ana tepaga ketdi. Qara ustimdan kulyapsanmisan? Ey, nimaga kulaman? Ana, qarasangchi. Buni aytyapsanmi? Tortanak-ku bu. Pishloq yeysanmi So'rayapsanmi? yoki kotletmi? Uni ham. Qaysidan Nima ko'proq? bo'lsa ham hammasidan ko'proq bo'lsin. Ha, kuyibdimi? Anta yaxshi emas, ko'rmayapsan, ana lip-lip qilyapti. Elektrik chaqiraylik hay. Qanaqa elektrik? Hozir kelsa 500 ming pulingni oladi. Menga ikkita viski solib bersang bo'ldi. Ye, ishlab ketdimi? To'g'rini panjasi tekkanaka ishlaydi. Chopingni viski solib kel. Bu Albatta zo'r. Lekin mana bu Shunchaki kayf, san tushunmaysan buni. Yetib keldikmi? Yo'q. Endi yetib keldikmi? Yo'q. Endi yetib kelgandirmiz? Ha. Rostdan. Yo'q. Menga qaryaptimi? Ko'z qarashni o'zi yetsa kerak, a? Bo'l, bo'l, tushundim, tushundim. Nima deysan endi? Tozalik, pozalik, burga murga deganday.